25 milliard nima qilasan-da, тупой. Keyin ko'rasiz. Ana ham obunachidan oldim, qolganlar ham olyapti. Mana Hech kim olgani yo'q hali. ko'z oldim. Ебама, mana daraxt tuxum bermas ekan, aka. Tuxum beradi, indamay tursiz. Jim o'tiring, ra. Bolalar, mana hozir o'tgan videoroligimizda bizani kanalimizga obuna bo'lgan, videoga like bosgan, barcha nikini yozib qoldirgan bolalarni рандомный 5 ta eng omadli obunachiga man durza tashlayman, bolalar. Qani, man sizlarga shartlarini ko'rsatib o'taman. Videoga like bosasizlar, kanallarni barchasiga obuna bo'lasizlar. Biza 10 mingta bo'ldik va nihoyat, bolalar. Va keyin man endi obuna durza tashlashni boshlayman, bolalar. Obuna bo'ldim. Deri 17 xushi, 17 xushini man durza qo'shaman, bolalar. 17 xushiga biza durza tashladik. Birinchi omadli obunachimiz. Aka, mikrofoningiz qanaqa? Buni ovoz yozish uchun nima qilish kerak? Mikrofonim oddiy. Obuna, like bosing deyin Sevinch 2013. Sevinchga durza tashlaymiz, bolalar. Ikkinchi omadli obunachimiz. Sevinchga ham durz, shuncha sevinch bor ekan, a. Ikkinchi omadli obunachimiz. Aka, videoni ko'rmasdan oldin bu video zo'r chiqqan. Rahmat katta. Aka, obuna bo'ldim, like bosdim. Iltimos, 40 ta video yozan diri tashlang. Buffon. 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 Buffon yuzasilik Murodbek uchinchi obunachimiz bu. Samara aka, obuna bo'ldim, like bosdim desang Islomjon, Islomjon bu to'rtinchi omadli obunachimiz. Islomjonga durz tashladik. Va beshinchisini aka, men har doim, men iltimos, men har doim yozyapman. Yozyapsiz, lekin qani like, obuna bosdingizmi? Yozmayapsiz-ku. Aka, hamma videolarga obuna bo'ldim, like bosdim. Luna Girl. O, faqat qizlar qatnashyapti bu yerda. Luna Girlga ham durz tashladik, bolalar. Qiz bolami, o'g'il bolami bu? Короче, bo'lib 5 ta omadli obunachini tanladim. Mana sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, men Durziyamga videoga like bosasizlar, kanalda hammasiga obuna bo'lasizlar. Keyin men sizlarni Durziyaga qo'shaman, bolalar. Sotamiz tuxumlar. Uchga. Stokda nima bor? 1,5 milliardlik modellarmi? Behroz aka, men yutdim. Shunga bemalol o'tir. 1,5 milliardlik setni kim oldi? Manda. To'xtasan, ba'zan ko'raylikda. 70. Ye. 1 millionga shunchami, shoh? 25 milliard oxirida qo'yaman. Voy billa, 25 milliard deb qo'yadi. Voy billa, bolalar. Bir aldoqchisi. Obunachilar kirvoq. Bir kalik bir uchtani. Kuku Elefanto. Ketrakchi. O, bu ham zo'r beryapti-ku. Stoklar qachon keladi endi, Zaynab? Ertaga? Ertagacha kutamiz. Din kuchaytiradi, man kuchaytiray. Voy bil. Voy billa. Voy billa. 2 million? Sirmi? Voy billa, Lebrosda yo'q bo'lib ketarkan pul. 500 million yo'q bo'lib ketdi. Hozir susapak chiqaramiz. 18 Susapak? Susapak borku, Ha. chiqaramiz. Billa, chiqsin. Sapakni olgan Behroz aka. Sus tepa. Voy блядь, mana nima? Mana nima? Ay, chiqdi. Qanaqa tuxum bu? Yashil tuxum. Bala. Qop-qora tuxum buni qaranglar. Ye, блядь. Qanaqa tuxumlar paydo bo'lyapti menda? Bu nima bu? Qachon ochiladi? 30 minut? Xaker tuxumi. Voy, блядь. Mana nima shoxli. 10 minutda ochiladi. Devil egg. Voy, блядь, nima Narises? uchun? Mana tuxumdan qara, хуеть qilasan ko'rsang. Shox dedingiz-a? Shoxi bor ekan mana. Hacker tuxum. Bala. Devil ekan, devil. Nechi qo'g'a? Пиздец ekan-ku bular. Ichidan ochsam hozir dahshat narsa tushadi. Nima bu? Bosib Ochish kerak edi. Bilmam. Ana arkada ketaman. O'yin qotyapti. Qani yo'q ha. O'zi shunday ustiga bossang sepadi o'zi. Stok qachon keladi? Stok kezini. Shuncha pulim bor. 25 million stok ketdi. Yaxshi. To'rttalik. 3 minutdan keyin kelar ekan stok. Nima bo'lyapti? LS on Rafah. LGBT event bo'lyapti. Juda biz unaqa narsadan qo'llab-quvvatlaymiz, biroq sizlarga qo'llab-quvvatlaymiz. Menda 1 millionim bor. E, nimaga daraxtlarni ekib bo'lmayapti setlarni? Bitta joyga ikkita daraxt ekasiz, ikkita burchak ekasiz. Bosh kerak daraxt. Yo'q, Ha. boshqasiga ekasiz. Oltita-yu. Yo, endi To'lib oltitasi qolsa ham- o'sha hammasi deyapti jinni. To'g'ri, oltitasi. Hammasi to'lsa. Chopib tashlaysizda keraksizlarni. Ha, kutilgan javob bo'ldi. Ye. Reyon kerak edi. Riyoniki? Manda ham bor unaqa. Voy billa. Mana Angelina. Angelina Jolie. Mana o'zim yopdi-ku. Angelina Jolie. 15 minutdan keyin tavla. Angelina Chol deysizmi? Hammalarga salom bola, sizlar bilan men yana o'sha Freshboy va Behruz aka yangi videosiga xush kelibsizlar. 2 minutdan keyin to'k keladi. Video boshlanadi. Daqiqa pulim borda. Pullar yo'q turadi shungacha. Okalarning 4 milliard puli bor. 4 milliard. Nima qilibsiz? Nima pulim bor ekan shunga. Siz 2 milliardda ko'proq. Atigi 2 milliard. Sekunddan keyin ochaman. Ey, mana like kelib yarim soatdan keyin ochilar ekan. Yo'q, daraxt tepasiga chiqsa bo'lar ekan. Nima bor ekan? Katta. Beshkalik o din tushdi. Yangi-ku. Bu qaraman ko'ray. Ha. Tekinga beraman deganni pulga oldik bular, mashinaga ekan. Olivia berdi 23 sit. Kamera qo'ydik. Gizlandim. Kamera qo'yishibdi. Nimaga? Tualetingga chiqib. Kerak emaslarni chopib borish kerak bularni. Bularni мусор kerak emas. Faqat Mikrofonim buzilib qoldi-da, o'shanga kam gapiribdi. Mikrofoning cho'tki ishlayapti. Man u qanaqa bila? Man u qanaqa? Ye, бля. Vostok lapdek bo'ldi. Oldim ekan. Qani? Hech kim qo'shilmagan-ku. Boshqasida, boshqasida qo'shil. Nima boshqasida? Boshqa so'samanimda o'xshaydi. Ye, bila, hech nima yo'q-ku. Aldama. Rostdan hech nima yo'q. Update bo'ldi. Re aldab keling, 100 millionlik narsa bor. Man kelishini. Yo'q, hech nima yo'q. Vay bila. Shuncha pulim bor, a. Oh my days. Maksimum tushirib qo'yaylik-da, maksimum. Ballerina cappuccino. Max bo'ldi. Mana Max qo'yishimiz. Mana Max, hammasi Max bo'ladi. Nima? Shohning bolasida. Shoh 80 metr. Kuzatib o'tiribdi ekan. Amichik ko'rib kelamiz bolalar. Yo'q, 1 million sotib oldim. Daraxtda o'tiribdi ana. Qanaqa, qaysi daraxtda turibdi? Rahmon sotmadim. Qaysi daraxt deydi? Yo'q, mana qarang. Mana. Berav, orqaga qarang. Ye, o'tirishni qaranglar. Mashinnik. O'tirib, zonada. U mana emas chiqdi. Nima narsa bu? Sen ya gift qilaman, gift shoh. 25 millionlik sit. Man baring. Ha? Gangster footage. Voy, блядь. Mana sitlarni olamiz. Pullarni yig'amiz. Zo'r, zo'r, zo'r. Ye, bilan oldim. Ochilishi 2 minut. Va! Nima? Nima? Baqirib. Kimni siti bor? Nima, kiryapti, siti bor ekan. E, uchib yurishini qara, Dilshodni. Voy, блядь. Dilshod chopamiz, bolalar, Dilshodni. Boshing. Ay, chopsangiz chiqmaydi. Bo'lib qilamiz. Undan past. Dilshod yaramas. Bu joy emas, aqlingga ham. Chetni ishlatmang, ha, yozib yubordim. Ishlatma chet. Mashinnik. E, mehmonlar kelibdi, mehmonlar, mehmonlar. Bilan manga 10 Mana ming. qanaqa tuxum bu, ya? Mana qanaqa tuxum bu? Adam Voy, блядь. Oga yoki секрет narsa tushadi. Voy, блядь. Bilan. Rayo ham oy yozibdi-ku bilan kimlardandir. Yo'q, ay. Hech kimdan olganim yo'q. Oldi-ku, hay, Amir. Hech kim biret olgani yo'q hali, тупой. O'zim lucky Xafa bo'ldim. bor ko'ray. Nimaga unda videoni boshida mani oldi dedilar. Ha, hech kim oldi, mana biz hazillashdik, тупой. Mani motivatsiya. Ya buni qanaqa qilib chopsa bo'ladi? Просто daraxt ustiga bosadi. Bolta bilan. Daraxt yo'qolmayapti. Yo'q, qotyaptimi? Bir необычный narsa bermasmikan? Ishlab beray. Man hali o'sgani yo'q. Ey. Kacha dun ekan. Pulimni qarang, may billa sezonni sotib kelgan tuxumlar kelib keldi. 1 milliard berdi, sotganim. Stok, Pulim 200 million. stokda hech nima yo'q. Mani pulim ko'p kimmi? Pulim 300 million. Chek. Qani, Nima degan? Stok yangilandi. Qani? Lekin hech nima yo'q. Amir nimaga trade tashibsan manga? Hech nima yo'q stokda. Shaham musulmonsan berdi. 12 sekund qoldi. Devil Egg ochamiz. Devil Egg. Bolalar mana shu yerda bo'laysizlar, bolalar. 500 dollar chiqarib. Shu joyda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Devil Egg'da nima Necha chiqadi? minut o'tib ketdi? Arkada qo'y. Qani bolalar, ko'rmay turamiz, qani nima tushar ekan. Qarang. O, Qo'li. voy, voy, блядь. 10 million. 10 million birinchi. Necha million? 10 million. Million. Ketiring endi uni. Voy, блядь. Ovlashib ko'ring ag'a. 99 million chiqadi. Reyo necha million beradi? 200 million beryapti, ha? 650 million. Yeb. 300 million beryapti, 300 million. Endi bir beryapti mana bu. Voy, блядь. Shoh, shoh yutaman deyapti-ku, bilmadim, oxirida o'zi ko'ramiz. Yetadi. Og'zing chiqmay qolibdi, shoh. Shoh qachon yutqizgan? Shohni bu yaqinda yetganda ko'rmadik. Markazda qarang. Ya, musir mana bu. Ne? Yurakchasi bor ekan. O 75. 75 ga-ku. 75 ga Musir musir. emas, 75 ga musir bo'lib qoldi endi biz. Musir emas, ey. Kuchaytiramiz ashlar. Maksimum qilguncha qancha berar ekan ko'ramiz. Max level qanchada buni? Ya'ni max bo'ldi. O, 8 million beryapti bu ham. Dahshat. 61 milliard, 65 milliard yig'ib yuboribdi ani. Stokka o'tguncha stokda hech nima yo'qmi? Voy, bo'ldi. Stokda hech nima yo'q, e? Uni arkasi qaynab ketdi. 17 Dilshodni tilida. Dilshod uchib yuribdi hali hech emas o'rnimda. 66. 100 million. Ay, biz ketadi. Man kuchaytiraman. Haberimizmi? Sekundiga voy bile, daxoya pul beryapti-ku bu. Dilshod qochib tur. Yeri yo'q. Voy bile. Izinglar tutdi bilan. Bir bilan bilan tutdi. Izinglar. Tamam. Hol, Man aytdim shekilli. hol. 24 milliardli yig'mabsiz. 24 deydi. Ondan trilyon chiqadi o'xshaydi. Max level qilib qo'yay buni ham. Max level bo'ldi ana. Yo'y, yo'y, maksimum level ana. Hali man hakkerda nima chiqar ekan bu hacker tuxumdan? Bile, yarim soatda ochiladi. Yorib soat emas, 15 minut qoldi. Narkotik olaman, narkotik sotaman. Pul. Ko'chib qolaman, осуждаю, man если yo'q это. Ye. Men boshqa bola. Senga tikbini Amir. Oy, bir narsa tikish kerak ekan. Zo'r narsa mana. Короче, zonalarni ko'rak endi. Bergimdan. Man aytdim. Qani shoh? Shoh. Qo'ychi 24 mingligingni. Tayyormisizlar? Kelinglar mana. Qo'ychi 24 Sizlarni mingligingni. ochish kerak edi. Qo'y 24 ming. 24 millionlik mana. Mana uni o'rniga qo'yaman hozir. Nima kulyapsiz? Voy billa. Nima bu? Shoh. To'xtang, to'xtang, manalarni ochaylik. Sir narsa tushadi dedim, нормально tushmaydi senga. Hammada bir o'tadi. Mana qorani ochish kerak edi. Ana Qo'ya tuxum bor. ko'rakchi endi ana es Mani bog'im chiroyli zot. Manzara. Stok, stok, stok. Kan Bir normal narsa yo'q-ku stokda. bir millionligi bor. Qani to'xtalar, rayoni zonasi qani? Allah. O, kuchaytirib yotibdi-ku. Voh. 35 ga 300 ga. Rayon nimaga unaqa slabiy? Hech kimdan narsa olmadimmi? Bizlar ham olmadik-ku. Просто o'yladim, o'ynagim kelmay. O'ynagim kelmay o'ynadim. Voy bila, 1 trillionim bor. Voy. Voy, 1 minutga mana ochiladi hozir. 1 minutga ochamiz, 15 minutdan keyin ochaman. Tuxumni olib chiqaychi, nimalar spam bo'pti. Редкий petkalar yo'qmikan noodatiy? U qop-qorasan. Devil, devil bor. Qachon ochiladi bular, ey? Nima? Qachon ochiladi bular? Yo'q, ochilishini kutmaymiz. 107 bo'ldim-ku. Yo'q, qochib ko'ring oldin. 1 minut qolgan, qanaydi? 9 million. Tazoni qani Amir ko'raychi. Net. Qani 1 minutdan qancha kerak? Ochilsa ochaman. Amir tuzmasdan ko'ramiz vallahi. Qani? Menki 1 million bilan sotib berman, olaman deb. Bordingmi? Tabasi bor-ku. Tabasini bosib turadim, oladim deb. Bostirib sotib ketdi. Tupomiya. 1 millionlik narsani. Shu darajada lo'q bo'lishi mumkinmi? Ha, 1 trillionni bor. 1 trillion? 1 trillion pulim bormi? Az. 40 sekund. 50 sekund. 30 sekundda ko'chamiz, 30 sekund. 30 sekund vaqt qo'yamiz. 20 sekund. Angelina Jolini ochib ko'ramiz hozir. Dilshod chetimashibdi-ku. Dilshod ko'chitini o'chiribdi. Bloklab yubordim-da shunga. 5 sekund. Ay, reverse etmang, hamma pulni. Qani, qani, qani o'chirgin bolalar ko'ramiz. Amma Qani obuna bo'lib videoga like bosganlar ko'rsataman. kuchaytiring. Ye! Voy bilan! Trillionni kuchaytiring. 10 mingtalik color bu frutto drillo. Mana ba'zan kelinglar. Ha? Yo'lakka blokchalarni ochaylik, tugatamiz deydi. Ha. Tayyormisizlar? Och. Oh, 20 sekund qolibdi. Shohmi? Shoh. Aka, eng qimmat narsa tushsa, Man geyman. Iskadan arzon narsa tushsa, berqiz ekanmi? Iskada qimmat tushadi, qarab tur. Qanaqa bir reo tushsa ham reo gey. Va! Yo'q. Birga chiqdi. To'xta, bu yoqqa keling. Ha, och shuni. Berqiz akam gey, Reo ham gey. Amir tushdi. Shu o'rkalari tushdi manga. Men bilan Amir E. Free narsa tushdi, free. Bola barchalarga xayr bilan mana o'sha press boy bolam keyingi videolarda ko'rishguncha. Yo'q, Xayr. men senga Angelina joylab beraman. Qo'y keraman. Qarang. Stelda 300 millionlik, Stel bir oyda 300 millionligini beraman deb. Bolalar, короче, Demet, demet. tugatamiz. Men g'alaba qozondim. Ha, birinchi o'rin men, ikkinchi o'rin Shoh, uchinchi o'rin Rio, to'rtinchi o'rin Amir bo'ldi. Ha, o'xshadi, men uchinchi o'rin emasmanmi? Man kohi Millionga ko'pman. Shaqa ayshna. Yo'sa, 100ga 600ga. Короче, bolalar, keyingi videoda ko'rishguncha Xayr.